Olib borilayotgan islohotlar sabab joylarda bo'layotgan o'zgarish va yangiliklarni keng jamoatchilikka yetkazish maqsadida Toshkent viloyat hokimligi axborot xizmati tomonidan Chinoz tumaniga ommaviy axborot vositalari uchun press-tur tashkil etildi. Unda ishtirok etgan muxbirimiz xabar qiladi. Dastavval jurnalistlar tumanining markaziy mahalla fuqarolar yig'ini hududida Chinoz Barkamol biznes mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan umumiy qiymati 4 milliard so'm bo'lgan mehmonxonaning ochilish marosimida bo'lishdi. Aytish mumkinki, mehmonxona tumanining brendiga aylangan baliq va undan tayyorlanuvchi taomlarni sevib iste'mol qiluvchilar uchun ajoyib maskanga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yevropa standartlariga javob beradigan ham restoran ko'rinishida, ham mehmonxona ko'rinishida bino barpo etdik. Bu yerda 35 xil o'zimizning milliy taomlarimiz va Chinoz tumaniga xos bo'lgan 15 xil baliq mahsulotlarimiz va oxirgi 5 yulduzli standartiga javob beradigan mehmonxonalarimiz ham barpo etildi. Mehmonxonalarimiz 2 xil ko'rinishda, ya'ni 1 kishilik va bir necha 2 kishidan ziyodroq ko'rinishda. Jami mehmonxonalarimiz 50 o'ringa mo'ljallangan. Chinoz tumani haqida gap ketganda ko'pchilikning ko'z o'ngida qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan hudud gavdalanadi. Olib borilayotgan tizimli ishlar sabab bugun bu yerda katta o'zgarish va yangiliklar bo'lmoqda. Press tur davomida jurnalistlar tumanning Bunyodkor mahallasida ko'p yillardan buyon bo'sh turgan obyekt negizida tashkil etilgan Furan tekstil korxonasida bo'lishdi. Ayni vaqtda bu yerda ayollar va yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi 150 nafar xotin-qizlar ishlamoqda. Korxona tomonidan ishlab chiqarilayotgan tekstil mahsulotlari asosan xorijga eksport qilinmoqda. Xususan joriy yilning yanvar-oktyabr oylari davomida 145 ming dollarlik mahsulotlar eksport qilingan. Shuningdek, ommaviy axborot vositalari investitsiya loyihalari asosida hududda olib borilayotgan ishlar bilan ham tanishdilar. Ayni vaqtda tumanda umumiy qiymati 113 milliard 352 million so'm bo'lgan 21 ta loyihalar ishga tushirilib, 464 ta ish o'rinlari yaratilgan. Joriy yilning noyabr-dekabr oylarida jami qiymati 40.7 milliard so'mlik 4 ta hududiy investitsiya loyihalari ishga tushirilishi kutilmoqda. Muxtasar aytganda, bugun tumanda olib borilayotgan islohotlar sabab mahallalar sanoatlashgan hududga aylanib bormoqda. Qolaversa, ishlab chiqarish tarmog'ining kengayishi aholining bandligini ta'minlashda qo'l kelmoqda.